Men Qurbanova Feruza Chariyevna, Kiberxavfsizlik fakultetining 4-bosqich talabasiman. O'zim juda ham, nima xavfsizlik darajasini ta'minlashni juda ham yaxshi ko'raman. Shuning uchun ham Kiberxavfsizlik fakultetida o'qishni juda ham istaganman. Hayotda o'zi yoshligimdan juda ham yuridik sohani qiziqib o'qirdim-da, keyin birdaniga o'zingizga mos ish bo'lishini o'tirib ishlashni xohlaganim uchun ham yaxshisi boshqa tomonlama xavfsizlik ta'minlashga qiziqib qolib, shu kiberxavfsizlik fakultetida o'qishni istadim. Kelajakda mana shu o'zimni sohamni yetuk mutaxassisi bo'lib yetishish. Shu biron bir tashkilotda bilmadim, hali uni o'ylab ko'rmadim, chunki hali kiberxavfsizlik sohasini o'zini o'sha o'rganish darajasiga yetganim yo'q. Hozir bir ikkita bosqichdan o'tganman. Oxirgi bosqichni egallasam, inshaalloh kiberxavfsizlik mutaxassisi bo'lmoqchiman. Ham har kim o'zini sharoitidan kelib chiqqan holatda o'ylaydi-yu, har bitta ishni qo'yadi maqsadini. Men hech kim nima deydi, bunga topshir, unga topshir qilishmagan. O'zim istab, o'zim xohlab mana shu yo'nalishni o'zim tanlaganman. Bizda hali uncha ommalashmagan o'sha kiberxavfsizlik yo'nalishini mukammal egallab, boshqalarga ham mana shu sohada o'zim agar biror bir yutuqqa erishsam, inshaalloh boshqalarni ham mana shu yo'nalishga qiziqtirib, o'rgatib, bilganlarimni ular bilan baham ko'rib, mutaxassislarni yanada ko'paytirish. Hayotdagi shiorim doimo yuksaklikka intilish. Yuksaklikka intilsangiz, doim olg'a yurish degan gaplar yoki bo'lmasa omadli bo'lish, har qanday shior har xil. Yuksaklikka intilish hamma bizni inson jamiyiki oldiga qo'ygan mana shu shiorini har bitta hamma shiorni o'zida jamlagan deb hisoblayman. Men Alayorova Nigora, Toshkent Axborot texnologiyalari universiteti 4-bosqich talabasiman. Kompyuter injiniering fakulteti sun'iy intellekt kafedrasida o'qiyman. Bu kasbni tanlashimdan maqsad 9 sinfni bitirganimda qaysidir yo'nalishni tanlashim kerak bo'lgan va bunda o'zimga qulayi, o'zimga yoqqani IT sohasi bo'lgan. Ya'ni o'shanda informatika yo'nalishi bo'lgan. 3 yil informatika yo'nalishida o'qidim, kollejni bitirdim. Bitirib oradan ma'lum bir vaqt o'tib, 2011-yil bitirgan bo'lsam, 2018-yili prezidentimizning qarori chiqqan imkoniyati cheklangan yoshlarni 2% kvota asosida davlat o'tmalariga qabul qilish to'g'risida. Shuni televizorda eshitib qolganmandek, keyin imkoniyatimizni sinab ko'rish bo'lgan maqsadim, keyin Toshkent Axborot texnologiyalari universitetini tanlaganman. O'shanda juda ham ko'p yaqinlarim, ustozlarim, hattoki universitetda o'zidan ham uzoq qiynalasiz, boshqa o'zingiz tomonga topshiring degan takliflar bo'lgan. Lekin eng katta orzuim Toshkent Axborot texnologiyalari universitetiga topshirish bo'lgani uchun men o'ta olmagan taqdirimda ham armon qilmayman, bir marta topshirish imkoniyatim bo'lsin deb topshirganman va telefon qilishgan universitetda o'zidan grant asosida qabul qilindingiz deb. Juda xursand bo'lganman buni eshitib, chunki imtihonga kirganimizda imkoniyati cheklangan yoshlar ham juda ko'p edi. O'ylaganimizdek kam emas edi, juda ham ko'p edi va ularning ichida shu menga taqdir qilganiga, talaba bo'lish baxti taqdir qilganiga juda xursand bo'lganman, juda ham. Kelajakdagi maqsadlarim albatta IT sohasida yo'nalishimni davom ettirib nasib bo'lsa magistraturada o'qish, PhD yoqlash. Hozirgi vaqtdagi eng katta oldimga qo'ygan maqsadim shu. Bo'sh vaqtlarimda o'zim shug'ullanadigan qiziqarli mashg'ulotlarim bor, chunki yosh bola paytimda bilamiz o'zbek qizi nima hunarlar bilish kerak, nimalar bilish kerak, onam qiziqtirgan shu narsalarga va sharoit qilib bergan. O'sha oddiy qishloqda yashashimizga qaramasdan o'sha deyarli o'zbek hunarmandchiligidagi qiz bola bilish kerak bo'lgan ko'p narsalar o'rgatgan onam. O'sha kashta do'zlik bilan shug'ullanganman, juda ko'p tikkanman. Keyinchalik onamni o'zi men imkoniyatim o'sha hech qayerga chiqib o'qiy olmaganim sababli onamni o'zi topib kelgan, o'sha menga hunar o'rgatadigan insonlarni olib kelgan uyimizga.
to'qishni o'rganganman. To'qishni o'rganganim orqali shogirdlar chiqarganman keyinchalik rivojlantirib. Endi bu nima deydi, hobbi tarzida meni qiziqishlarim o'sha bitta narsa yasayman. U chiroyli chiqsa endi juda to'lqinlanib o'zimga motivatsiya olib, endi hayotda men o'zimni yana bu taraflarni qilishim kerak, bu taraflarni qilishim kerak. Va shu juda katta motivatsiya olaman agar bitta narsam o'xshasa, qo'limdan kelib harakat qilganim. Bo'sh vaqtimni hamisha unumli o'tkazishni juda ham yaxshi ko'raman. Shu bilan birga meni bu hobbiyamam desam bo'ladi. To'qishni juda ham yaxshi ko'raman. Universitetimizda, ya'ni yotoqxonamizda bizda mohir qo'llar to'garagi ham mavjud. U yerda bemalol mush to'qishdan tashqari tikish, yana kimda qanaqa qo'lidan qanaqa hunar kelsa, barchasini bu yerda bemalol amalga oshirishimiz mumkin. Undan tashqari qizlar tushganda ularga ham o'rgatib, ular bilan fikr almashib, nimani qanaqa qilsa qanaqa bo'lishini hammasini birga qizlar bilan bamaslahat ish ko'rib, mana shu yotoqxonadagi bizga berilgan imkoniyatlardan foydalangan holda nimanidir xonasidan bemalol foydalanamiz. U yerda sharoitlar juda ham yaxshi.